Bir akan o'tirishdan olsang-chi. Ya bo'ldi naman. Taq-taq kesilasiz. 3 Keber ketdi. Bo'ldi, aka bo'lmasa mashina sizga ishondik. Mashinada motor to'ri to'r, olib qochib ketadi, ehtiyot bo'lasiz. Ha. Topa olamizmi mashinangizni? Bo'ldi o'zi. Raqam o'sha qatda bo'lish kerak. Bo'ldi, aka, ko'rishamiz kechki. Haydab ko'ravering. Kesasan. O'pchi emasmi aka? O'pchi olmaymiz, ha? Kessa yaqinlashadi-ya. Tomoni kesilib ketadi, deb. Mashina ko'rinmay qoladi, o'pchi qilsa. Hozirchi mana yaqin qiladigan bo'lsam, mashinaning tom ko'rinadi, deb bilmaydi mashinaning turganini. Yaxshi, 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 yaxshi. Yaxshi mashinada yurish, undan ham yaxshi. Hammaga. Buni ko'rsatib, telefonga